Assalomu alaykum. Bugun sizlarga 2026-yil mart oyi uchun namoz vaqtlarini e'tiboringizga havola qilyapmiz. Diqqat bilan ko'rishingizni tavsiya qilaman. Namoz vaqtlari O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim hamda Islom.uz ilovasi asosida tuzildi. Taqvim Toshkent vaqti bilan tuzilganligi sababli Toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi quyidagi jadvalda keltirib o'tildi. Ushbu jadvalda esa mart oyining dastlabki 15 kunligi keltirildi. Eslatib o'tamiz, ushbu jadvaldagi vaqtlar Toshkent vaqti bilan tuzilgan. Toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi esa bundan oldingi sahifada keltirildi. Keyingi sahifamizda esa mart oyining so'nggi 16 kunligi keltirildi. Eslatib o'tamiz, ushbu jadvaldagi vaqtlar Toshkent vaqti bilan tuzilgan. Videoga like bosing va yaqinlaringizga ulashishni unutmang.